Bizda strategiya, o'zimizning usul, o'zimizning o'yin. Bizaga iloji boricha sariqlar 2 koeffitsiyentga to'ldirib bersa yaxshi bo'lardi, yoki 2 koeffitsiyentni o'zi to'ldirib bersa undan ham yaxshi bo'lardi. Bilasizlar, mana shu 2 koeffitsient ishlab bersa agar, yo yashillar yo 10 koeffitsient ishlash imkoniyati juda yuqori bo'ladi. Mana shu strategiya orqali men anchagina plyusga kirganman, lekin anchagina minusga ham kirganman. Mana shu Malibuni sotib, shu strategiyaga ishonib, shunaqa bo'lib ketgan. Foyda bo'ldimi chiqish kerak. Foyda bo'ldimi chiqish kerak, bo'ldi. Azartga kirdinglarmi? Chiqish juda qiyin bo'ladi, juda qiyin bo'ladi. Maslahatim, o'yindan normal foyda bo'ldimi chiqish kerak. Bo'ldi, chiqish kerak. Xo'sh. Bizada hozir sariqlar 2 koeffitsient to'ldirishi mumkin edi, lekin to'ldirib bermadi. Mana bu yerda 10 koeffitsiyentlar bor, sariqlar 3 taligi bor. Yana nima bor? Yashil. Yashil tushmadi, yashil tushmadi. Hozir faqat qizil tushib beryapti nimagadir. Ko'klar, sariqchi. Tushunarli. Ko'klar faqat qizil ko'k, qizil ko'k. U. Qani? Yashil. Bor. 2 koeffitsiyentlar. 2 koeffitsient tushib bermadi-da. 2 koeffitsient tushib bersa bo'lardi. U. Qani? 10 koeffitsient to'ladimi? To'ladimi 10 koeffitsient? Ay ay ay, to'lmadi, ha? To'lmadi. Сука. To'l bersa bo'lardi lekin. Xo'sh, yashil 3 taligi bor. Sariqlar bor. 10 koeffitsiyentlar yana ishlayapti 4 taligi. Mana bu yerda 2 koeffitsient 3 taligi ishlaydi. Sariq bormi? Sariq tushmadi. Bizaga 2 koeffitsient to'ldirib bermayapti lekin. Kutamiz, kutamiz. Boshqa qiladigan ishimiz yo'q, kutamiz. Tushib qolar. 4 talik yashil. Xo'sh. 5 talik yashil, qizil 3 taligi bor. Tushunarli. Bu yerda to'xtadi menimcha. Yo'q, ishladi. 0.5 koeffitsiyentlar. Qani sariq 2 koeffitsient yoki 2 koeffitsiyentni o'zi tushib bergin. Mana 2 koeffitsiyentni 3 taligi bor, yana 4 taligi kerak-da. Bular tushmaydi-da, bular tushmaydi. Xo'sh. Bo'ldi, to'xtadimi? Menimcha to'xtadi. Voydod, asabga tegadi-da bu, asabga tegadi. Qanisan? To'rttaligi qizil bor. Носки qog'oz senikimi? Yana ishlamayapti. Yana ishlamayapti. Chiqib ketaymi ha shu o'yindan? Bo'ldi, tamom. Ush. Ishlagin, onasini yemsin. Stavkani oshirish kerakmi sal-pal? Mabodo ishlab ketsa. Sariq, sariq, sariq. Yana sariq kerak. Ozgina qoldi 2 koeffitsient bo'lishiga, ozgina. Xo'sh. 2 koeffitsiyentlar bor, yana kerak, yana kerak. Yana, yana 2 koeffitsiyentlar bor, bor. Oshirsak bo'ladi. Mana, mana. Signal bor, oshirsak bo'ladi. 400 mingdan boshlaymiz. Bittada yashil tushib bersa yaxshi edi. Qani? Qani? Voydod, bitta yetmadi. Yana bitta 400 dan uramiz, riskka qilmaymiz. Bu isqirt minusga tiqishi mumkin. Mana shunday bo'lyapti menimcha. Mana endi oshirsak bo'ladi. 800 ketdi. Shu joyda yashil ko'klar bor. 2 koeffitsiyentlar bor. Sariqlar bor, yashil ham bor menimcha. Yashil ham bor. Yana bitta yashil kerak. Bor yashil, сука. Bor yashil. Bor yashil, bor, bor. Uyga bor. Uyga bor. 6 koeffitsient bo'ldi. U 10 koeffitsient ishlashi mumkin. Voy, to'lmadi 10 koeffitsient, сука. 10 koeffitsient to'lmadi. Ну, atak chakki emas, chakki emas, chakki emas. 10 koeffitsiyentni ham berganda bu yerda bor edi-yu. 5, 8, 13 million so'm bor edi, billa. Ну, o'sha gap, chakki emas, chakki emas, yaxshi. Nima qilamiz? Kodni qisamiz, 25 ming so'mdan yana davom etamiz. Xo'sh, sariqlar bor, vazorat bor degani уже. Xo'sh. Ketdi. Yaxshi ketyapmiz. 52 milliondan уже ko'tarildi 56 milliongacha. Bu yaxshi. Ko'z tegmasin, yaxshi ketyapmiz. Vah. Koeffitsiyentlar, sariqlar. Qani yana kutamiz. 2 koeffitsiyentni kutamiz, keyin yana bitta sovurib olamiz. Kovboylar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Telegram kanalimizga o'tsanglar agar, u yerda konkurs bo'lyapti, bemalol ishtirok etsanglar bo'ladi. Xo'sh. Xo'sh. Konkurs bo'yicha konkurs seshanba kuni shartlarni kim to'liq bajargan bo'lsa, faqat o'shalarga pul tushadi. Iltimos, shartlarni to'liq o'qib chiqib, keyin bajaringlar, keyin ID raqaminglarni kommentda qoldiringlar. Xo'sh, bizda nima bor bu yerda? Hozircha jim, hozircha jim. 10 koeffitsiyentlar, sariqlar, qizil bor. 10 koeffitsient ishlab ketsa, 25 mingdan alam qilardi, alam qilardi. Alamlar meni qiynaydi, alamlar. Xo'sh, qizilni bosamiz, sariq kerak, sariq bor, yashil. Tushmadi menimcha, sariqchi bor, yashil o'rtaga. Bor, ko'k bor. Yaxshi ketyapti, 10 koeffitsient bor. Ye, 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 onasini yemsin. Lekin bizaga asosiysi mana shu 2 koeffitsiyentlar to'ldirib bersa bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Kutamiz, kutamiz. Ungacha kutamiz. Ungacha sizlar videoga like bossanglar agar, men juda ham xursand bo'lardim. Xo'sh, 25, 25 дальше ketyapti. Yashil 3 taligi bor. 10 koeffitsiyentlar 3 taligi bor. Mana bu yerda sariqlar yaxshigina ishlaydi. Yaxshi ko'klar bor. Zo'r ketyapti-da. Mana to'xtadimi? Yo'q, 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 yo'q. Bitta yashil it bo'ladi bu. Ha, to'ldi yashil. Xo'sh, 10 koeffitsient bo'ladimi? Ay, yana bitta yetmadi. Mayli, summa stavkasi kam, shu uchun unchalik ham alam qilmaydi. Lekin stavkani oshirgan payti shu bermasa, o'sha gap, alamlar meni qiynaydi, bu alamlar bo'ladi. Xo'sh, juda ko'p gapiryapman. O'sha gap, ko'p gap eshakka yuk. Qani 2 koeffitsient, 2 koeffitsient. Sariqlar ham avvalgidek 2 koeffitsient tushib bermayapti. Avvallari tushib berardi lekin. Qizil bor. Ko'k. Ay ay ay, ko'k, ko'k kerak edi-da. O, bizada 2 koeffitsient bor. Oshirish payti keldi, signal keldi, signal keldi. Oshiramiz. Hozir oshiramiz, ko'ramiz. Oxiri minusga olib chiqmasa bo'ldi. Chunki yaxshigina plyusga chiqdik-da. Shu uchun 200 mingdan dagon bilan boshlayman. Bor. 2 koeffitsiyentlar bor. Shu summada davom etamiz. Yashil ishlashi kerak. Xo'sh, yana 2 koeffitsient to'ldirib beryapti. Hozir onasini emdiradi menimcha. Yashilni ketidan yashillar bo'ladi menimcha. Xo'sh. Nima bo'ldi bu? Qotdimi onasini emsin? Vit qilamiz, qaytib kiramiz. Ha, bu internetingga qotag'im yaxshi ketyapsan, nima qilib shu payt qotib, suka. Kristal ishlayaptimi? Kristal ishlayapti. Xo'sh, qaytib hozir Games Odysseyga kiramiz. Bu yerda yashillarimiz ishlashi kerak. Ashibka, qanaqa ashibka, suka? Voy suka. Shu payt kelib ashibkami? Sezdida menimcha piddaraz biladi, ha? Xo'sh, ketdik patsimnat. Voy. Bu yerda ham strategiya bor. Bolishiga 3 marta yetishimiz kerak. Ketma-ket 1. 1. Suka. 1 qani, 1 bor. 7 3 2. Birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisi ay jallab. 1 2. Uchinchisini ham bergin. Birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisi bor. Menshiga stavkani oshirib, bir marta yutishimiz kerak. Uchtada chiqishi kerak. Блядь, uchtada chiqmadi. Endi bolshiga yana urinib ko'ramiz. 3000 dan 1. Qani? Давай, birinchisi bor. 1. Блядь, 1, 2. Блядь, uchinchisi. 1. 1, 2, 3 bor. Oshirib, menshiga bir marta yutamiz. Bor, endi 7 ga harakat qilsak bo'ladi. Xo'sh, 200 mingdan harakat qilamiz. Birinchi urinish, ikkinchi urinish, oshiramiz. Uchinchisi, to'rtinchisi, бля, beshinchisi bor, lekin kam summa. 7 ni ketidan yana bitta 7 beradi. Stavkani tushirib yana bitta 7 ga harakat qilsak bo'ladi. Qani? Bittada chiqgin, iltimos, iltimos. Ay ay ay. Yana bitta. Oshirib yana bitta. Kerak emas. Strategiyaga o'tamiz. Endi menshiga 3 marta yutishimiz kerak. Xo'sh, birinchisi bor, ikkinchisi bor, uchinchisini bermadi. 1, 2, блядь. 5, 5, 6, 6, 5, 5, 6, 6. 7 ga harakat degani bu menimcha. 5, 5, 6, 6. Dagon 400. 400. Bormi? 800 uryapman. Onasini yemsin bor. Bor, bor, bor. Uyga bor. 58 million. Xo'sh, qancha oshirdik? 6 million. Chakki emas. Boshqa o'yinlarni ham o'ynasak bo'ladi. Indian poker bosib boramiz. Bitta mana shu veloni olib qo'yay, onasini yemsin. Ashtirib bordi bu. Xo'sh, shoshmaymiz. Boshlaymiz. Vah. Ketdi. 5 koeffitsient bor. Harakat qilib ko'ramiz. 10, 50, 75 koeffitsient tushishi kerak 5 koeffitsiyentdan keyin. Qani? Bitta chiqib qolsa yaxshi edi lekin. Agar yana bitta 5 koeffitsient orada berib qo'ysa agar stavkani sal ko'taramiz. Bor 5 koeffitsient. 120 mingdan boshlaymiz. Xo'sh, xo'sh. Qani? 50. 50 bitta. Voy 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 voy. 3 ta tushganda 10 koeffitsient bor. Bor. 1 200 chakki emas. Stavkani 20 mingdan boshlaymiz. Yana bitta 5 koeffitsiyentni kutamiz. Keyin yana stavkani oshiramiz. Kavboylar videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin, iltimos. 5 koeffitsient bor. Ketdik, 120 mingdan boshlaymiz. 10, 50, 75 koeffitsient o'xshashi kerak. Xo'sh. 1 bormi bitta? 5 koeffitsient tushdi. Oshiramiz, oshiramiz. Necha? Yana bitta 5. Voy, onasini yemsin. Menimcha bermoqchi-da, bermoqchi. Qani? Atak 10 koeffitsient tushib bersa ham yomon emas. 1,5 million bo'ladi. Qani? Mana shu sekin-sekin ko'tarish o'zi aslida yaxshi. Riskavat va bankdan ko'ra. Xo'sh, xo'sh. Qani? Minus ketyapti, minus ketyapti. Bitta orada 50. Qani? Minus, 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 minus. Bu ham minus, bu ham, bu ham. Vazvrat, vazvrat. Bitta chiqib qoladi-da hozir. Bitta chiqib qoladi. Vazvrat. Qani? Davay. Bo'ldi, yetar. Hey, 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 normalniy minus bo'ldi. Hey, bitta. Bitta. 10. Oy jallo! Aytdim-ku, aytdim-ku, aytdim-ku. Minus, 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 plus. Minus, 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 plus. O'ynashmagin arbob bilan. Arbob urar shapaloq bilan. Bo'ldi, bo'ldi. O'zi bugungi maqsad shu 5-6 million atrofida ko'tarish edi. Lekin ko'ryapsizlar. O'zinglarga ishonchinglar yaxshi bo'lsa, agar ko'tarasizlar. Chakki emas, bo'ldi. Yetadi. 62 million. Xo'sh.